Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugun 7-iyun bankda va bozorda dollar rubl kursini tanishtirib o'tamiz. Bugun banklarda 100 dollarimiz 1 million 100 ming so'm bo'ldi. Sotish esa 1 million 108 ming so'm. Bugun Markaziy bankda 100 euromiz 1 million 185 ming so'm bo'ldi. Boshqa banklarda sotib olish 1 million 180 ming so'm, sotish esa 1 million 250 ming so'm. Bugun Markaziy bankda 1000 rublimiz 181 ming so'm. Boshqa banklarda sotib olish 150 6000 so'm, sotish esa 186 000 so'm. Qozog'iston tangasi Markaziy bankda 25 000 so'm, boshqa banklarda sotib olish 12 000 so'm, sotish esa 30 000 so'm. Bugun bozorda 100 dollarimiz 1 million 100 000 so'm bo'ldi. 1000 rublimiz esa bozorda 163 000 so'm. Qozog'iston tangasi 24 500 so'm. Bu O'zbekiston vaqti bilan soat 9:00 holatiga ko'ra edi. Siz videoni ko'rayotgan paytingizda valyuta kurslari o'zgargan bo'lishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'linglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, ko'proq layklar bilan qo'llab-quvvatlanglar.